bo'lsa, bu qishloqda juda ham qayg'u shunaqa bor. Ammo seyirimsa, qash nimalar qiyish, qaysi ham yig'ishdan bu ambol jarsa, qani yo'qmaydi. Seyirlar Stasiyo alu bay irsa gay inadü lar yayla hozed sudalla kusul basa nok çiçe bak dehna bersan nagila valla vay mahya jase asiya dalye pita sirla solayla hanok çiçe layla